Aynakli ekan, panoramalari и Nobles komplektatsiyada eng максимальный si, капец. Bundan keyingi наворот chiqqan emas. 14 600 dollarga 2019 yilgi akula морда da, капец, va 1.6 объем da turbinaviy benzin motorda. 1.6 turbinani отдельно istab yurgan kukalar uchun bu. Только oppoq цвет da mashinani hech qanday qiladigan ishi yo'q ekan egasini aytimida. И рестайлинг Black Pianoli diskalarda, 360 kameralar bor, бесключевой bor, слепой зона, память сиденья, электрический, фирменный akustika Krell va плавающий сиденье и dizaynlari ham boshqacha, tikilishlari, коричневый salonli, плавающий пассажирский сиденье, панорамный люк, обдув, подогрев сиденья, ручной электрический автохолд, двухзонный климат контроль, monitor qaralgan, 207 ming пробег, коричневый обшивка larda, torpedalar ustilari, rullari ham мультируль, лепесток rul, полосодержатель lar bor. 14 600 dollarga, капец. Orqa шторка, orqa подогрев сиденья akam, навороченный, максимальный наворот li, капец. Bunaqalari редкий bo'ladi, bo'lib ham 1.6 turbo benzin. Egasini nomeri ekran pastida. Bugun 12 yanvar, telefon qilib narxini kelishib olamiz.